Sizden karız dorman, şef. Bu hafta oylama, cüda asan operasyon buldu. Aynen şu operasyon Elf'nin hayatını saklap kaldı. Buldu, mavzuga kaytaylık. Çakır bilen tanıştım. Kıyım bulmadı mı? Yok. Cüdasınız. Emi bilen şefka uruş başlamak için benimki maksatları hudut bulsa gerek. Hudu biz istekin deyip oldu. Bir tamanda Emi, bir tamanda şefka ve şu vaziyetini kütüp durgun Çakır. Uruş başlanıyordu. Ha, uruş. Hammasi biz o'ylagandek bo'lyapti. Urush maqsadimizning bir qismi. Biz haqiqat tarafdorimiz, shunday emasmi? Albatta afandim. Mana shu ham haqiqatning o'zi. Menda AQSh energetika vazirligining eng so'nggi ma'lumotlari bor. Bunda nima deyilgan? Xususan unda shu narsa alohida ta'kidlanganki, 2001-yilda Amerika neft mahsulotlarining 55% ni qarzdorlardan olgan. 2025-yilga kelib bu raqam 75%ga chiqadi. Buning ma'nosi shuki, bizning neft zaxiralarimiz juda ham tez kamayib bormoqda. Mana shunaqa gaplar janoblar. Demak, dunyo neft zaxiralarining asosiy qismi to'plangan joyi O'rta Do'lidir. Hozir ayni paytda. Endi o'zingni ko'rsatadigan vaqt keldi, jigar. Kirgan dunyoing sendan nimani talab qilsa, ko'zingni yumda uni bajar. Hamma narsani? Ha, hamma narsani. Chunki bu urush. Sendan lozim bo'lgan yolg'iz narsa shuki, avvaldan mavjud istakka jasorat bilan erishish. Chunki yaqinda qashqirlar maqonidagi barcha yorug'lik senga nasib etadi. Maqsading esa aniq. Kengash. Ha, kengash. Turkiya o'z milliy byudjetining yarmi qadar mablag' sarflangan urushdan ulushini olmasligiga ko'zing yetadimi? Yana urush chiqarmasdan. Bu holat dunyo yaralgandan beri doim shunday bo'lgan. Unday bo'lsa, bizning urush chef, bizning urush qanday boshlanadi? Iroqning neft zaxirasi 112 milliard barrel. Butun zaxira esa 200 milliard barreldan ko'proq. Shuning o'zi dunyoning 30 yillik neft zaxirasiga teng demakdir. Rossiya va Fransiya aqlini ishlatib Saddam boshqaruvi bilan iliq munosabatlar o'rnatdi. Neft qazib olinishi, qayta ishlanishidan tortib sotilishigacha bo'lgan jarayonlar uchun milliardlarga teng shartnomalar tuzildi. Ularga italyan, nemis, ispan va xitoy shirkatlaridan ba'zilari ham sherik. Ha, shunday. Bundan o'z hissasini ola olmagan ikki buyuk davlat qoldi. Amerika va Angliya. Bu bo'lishdan ko'ngli to'lmagan Xitoy qoldi. Menimcha yangi bo'lishish yo'lini topish kerak. Chunki ko'cha urushida ham ko'chaning boshini egallagan yutadi. Birinchi jahon urushini qanday kelib chiqqanini bilsak kerak. Ha. Bu urush qancha odamlarni yezdi. Urushda bor yo'g'i Avstriya hukmdori ag'darilishi kerak edi. Bu hukmdorlar yana nimaga ham yarardi? Unday bo'lsa bizning qurbon hukmdor kim, shef? Bo'ladi, yaxshilab eshit. Bu dunyoning qiroli bo'lishni istasang, hukmdorni ham o'zing tanlashing kerak. Meni oyog'im ostiga o'lik otishga qanday jur'at etdi? Ishimni olish bu nima degani? Kim u Emmi? Kim? Chaqir degani kim? Biri beliga xanjar taqib yuruvchi, shart ketib part qolgan eski bir janjalkash bo'lsa, yana biri esa oshpas. Bu ishda menimcha bir gumon bor-u. Ishlarimiz yurishi qiyin bo'lyapti. Ehtiyot bo'lish lozim. Qo'riqchilarni ko'paytiramiz. Emmi yo'l yo'rig'ini biladigan odam. Raqibiga achinmaydi, ammo imkoniyatni ham qo'ldan bermaydi. Yo unda, yo bunda. U shefkovni makonigacha kelibdimi? Nega endi yolg'onlariga ishonib uni yoniga olsin? Pola degan odam bor, og'a. Emini jiyanimi? Bilmadim, balki nihoyat adashtirgan bo'lishi mumkin. Biz uning o'tmishini bilmaymiz. Bunday bo'lishi mumkin emas. Bu ishni Emidan yashirinchi qilgan bo'lsa ham, tog'asini boshini baloga suqmasa kerak. Bundan keyin maqsadga erishish yo'lida har narsa bo'lishi mumkin, tushundingmi? Ha, shef. Ha, tushundim. Juda ajoyibdi. Nima ajoyib? Taqdir o'yinlari. Sen va mamlakat hozir juda katta jangga kirishyapsizlar. Bu jangda yo qahramon bo'lasan, yoki o'lasan. Bitta kam, bitta ko'p nima farqi bor? Men senga ishonaman, jigar. Hech qachon o'lma. Xo'pmi? Harakat qilaman, shef. Yaxshi qoling. Xayr. Omadingni bersin.
Hech qachon o'lma jigar. Hech qachon. Oldimizda urush bilan bog'liq 3 xil ssenariy bor. Birinchisi pushti ssenariy. Amerika harbiylari bir necha hafta ichida jiddiy qarshiliklarga uchramasdan Bag'dodga kirib boradi. Saddam ham ag'dariladi. Neft konuları unçelik kete tarafat kurmaydı. İkincisi yumşa senaryisi. Uruş kubke çözüledi. Keymik yastaki cengler tügeydi fakat bazı da atışmalar bopturadı. Neft maydalları da portlaşlar boradı. Neft snafi keskin kotarıladı. Üçüncüsü dahşat senaryisi. Akş yengiledi. Nige jim kaldın Samuel? Sonki ssenariy senga yoqmadi shekilli. Bunaqa bo'ladigan bo'lsa, ya biz bey, bu ishlardan biz qanday foyda ko'ramiz? Biroz to'xtab turmasak bo'lmaydi. Bunday vaziyatda Shevkoga ochiqdan-ochiq hujum qila olmaymiz. Kengashchi nazariga tushganmiz. Shevko ham jim turmayapti-ku, xo'jayin. Meni bizda ish ko'p. Unga biror yordam ko'rsatishimiz lozim. Seyfidan bir so'rab ko'rchi, bizga ehtiyoji yo'qmi? Bo'pti. Telefon qilaychi. Ha, og'a, ehtiyoj haqida gapirganingizga pul muammosimi? Ha. Milanat, bu ishga juda ko'p pul ketdi. Menga bunday qarama. Qarzlarni to'pla, bir lira ham qolmasin. Xudo nima bersa shuni ol, tez bo'l. Bo'pti, og'a. Agar jangga kirmasak, boshqaruv bizning izmimizdan chiqadi. Tashkil etish va qurol yetkazib berish ham qo'limizdan ketadi. Yangi tartib-qoida, yangi insonlar demakdir. Hozirgi munosabatlar buziladi. Munosabatlar balki tiklanar, lekin qimmatga tushib. Jangga kirmaslik boshqaruv jarayonidan chetda qolish degan. Bu masala har doim shunday hal qilinadi. Bu holda imkoniyatni boshqalarga berib qo'yamiz. Amerika hukumatini unutma, Xusrav. Amerika sen uchun juda yaxshi bozor. Tombola jihad. Oldimizda juda katta imkoniyat bor. Ammo uni amalga oshirish qiyinchiliksiz bo'lmaydi. U yerda qo'riqlash kuchaytiriladi. Iroqliklar ko'proq pul talab qilishadi. Biz jo'natishni do'stimiz Amerika vertolyotlari orqali amalga oshiramiz. Bu jarayonda qurolga ehtiyoj kuchayishi turgan gap. Bu ayni muddao, janoblar. Mabodo Iroq yengilsa, demak, jangga kirish shart. Arzon qurolga erishish uchun bundan yaxshi imkoniyat bo'lmaydi. Xulosa qilib shuni aytish mumkinki, urushda kuchlilar g'alaba qozonadi. Zamonaviy aslahalar bilan qurollanganlar bu jangdan kuchli bo'lib chiqadi. Urush chiqishi kerak paytda bitim tuzish bu safsatadir. Qo'rqoqlar hamda ojizlar safsatasi. Yaqinda nimaga qodirligimni ko'rsatdi. Butun Istanbul ko'radi. Hammasini ta'zim qilishga majbur qilaman. Emini, Chaqirni, o'sha Polatni ham. Xo'jayin, ularda bu jasorat qayerdan paydo bo'ldi? Meni jahlimni chiqargan narsa ham shu. Agar yuqoridan bosim bo'lmasa, hech kim menga hukmni o'tkaza olmaydi. Ular kim o'zi? Kim? Eng kichik ham oyoq kiyimini tozalaydi hali. Telefon, xo'jayin. Efendim. Eshitaman. Evet efendim. Ha efendim. Buyurun efendim. Eshitaman. Tabii. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Hemen efendim. Siz aytsangiz bas, hoziroq. Bosh ustiga. Gitmem lazım. Ketishim kerak. Sen chaqirni odamlar oldiga bor. Ben o paketler qayerga jo'natilyapti? Ha, ular mı? Qamoqxonaga. Adem boboning uyiga. Ya'ni pulsiz mahbuslarga. Emi ularga har juma nimadir yuborib turadi. Har haftami? Hech qanda qilmaydi. Qamoqda pulsiz qolgan odam yomon yo'lga kirib ketadi. Qamoqdagilar yomon yo'lga kirib bo'lgan deb o'ylasang kerak-a? Lekin har doim ham bunday bo'lavermaydi.
Agar puling bo'lmasa, aybdor bo'lib tushgan yeringdan yovuz bo'lib chiqasan. Emi shuning uchun ham ichkaridagi bechoralarni qo'llaydi. Qamoqda bo'lganmisan? Germaniyada biroz o'tirganman. Hayronman, ko'rinishing yaxshi-ku. Nega? Kecha mo o'tirib chiqqanga o'xshamaysan. Agar o'z ko'zim bilan ko'rmaganimda ishonmasdim. Shefkoni odamlarini Emi yo'qotgan deb o'ylardim. Ammo yana bir sir bor bu ishda. Menimcha ba'zilar Shefkoni biz bilan birlashishini istaydi. Kim o'zi? Shefko. Qayerdan kelgan? Nima ish qiladi? U Istanbulda daromadini yeydigan bir it. Haqlini haqsizdan ajratmaydi. Qarg'ish tekkan bir odam. Ba'zilar uni bey deb atashadi. Eng katta ishi qimor. Bundan tashqari bozor va avtoparklarni ham daromadini oladi. Ishlari zo'r-ku? Unchalik emas. Bugungi kunda ishlari orqaga ketyapti. Ajalini kutayotgan it kabi atrofga olazaray qarayapti. Qani edi bir teshib chiqsa. Shoshilmang, Sayfiddin. Qarab turing, bir kunmas bir kun teshib chiqadi. Ey xudo, bu qanaqa mamlakat? Qanaqa mamlakat? Idorani bosishdi. Tinchgina yashayotgan edim. Mahallamizda odam o'ldirishdi. Mahkama yonida birov bizni o'ldirmoqchi bo'lgandi. Kimdir uning o'zini ko'z oldimizda o'ldirib ketdi. Nimalar bo'lyapti, jonon? Nima bu? Bo'pti, bo'pti, sen haqsan, Elif. Biroz o'zingni bos. Qanday qilib o'zimni bo'lsay, jonon? Odamlar jimgina yashay berishadimi? Politsiyaga so'rab berganda ko'rdim-ku. Hatto ular ham hayron qolishdi. Qayerdan ushlasang, o'sha yer qo'lingda qoladi. Yana biror nima keltiraymiz? Sut bilan bitta qahva. Xo'p bo'ladi. Senga balki uni ichib biroz bosilarsan. Qo'ysang-chi. Dunyoning barcha sigirlarini sog'ib sutini ichsam ham foyda bermasa kerak. Ha, to'g'ri. Atrof hech adovatdan tozalanmayapti-yu, lekin yaxshi ishlarim bor. Men nega ko'rolmayapman? Ko'rishni xohlamayapsan, shuning uchun. Yuqoridagilar biladi. Ke, yaxshisi, bu narsalarni telefonda yoki mahalla posbonining uyida gaplashaylik. Umar afandi hammasini bilsa kerak. Albatta gaplashamiz. Bu iflos joydan boshqa yerlarda nimalar bo'lyapti? Kimlar qanaqa jinoyatlarni rejalashtirishyapti? Yuqorida qanday o'yinlar o'ynalyapti? Biz bo'lsak bu yerda nima qilyapmiz? Qo'ysang-chi, bunchalik ishonchsizlik bilan yashash yaxshi emas. Aytganlarini yaxshilab eshit. Men sen uchun yashashni maqsad qilganman. Ishonch haqida gapiryapsanmi? Senga aytayman. Men o'lmayman. O'jarlik qilib o'lmayman. Inson necha marta o'ladi o'zi? O'lim haqidagi gaplarni qo'ysang-chi, undan ko'ra tug'ilgan kunga nimalarni rejalashtiryapsan? Qanaqa tug'ilgan kun? Seni tug'ilgan kuningda? Xayolingga ham keltirmaganingga shubham yo'q edi. To'g'ri. Bo'lgan ishlarga qaramasdan seni tabriklayman. Rahmat. Tabriklayman. Rahmat. Salom, Shefko. Yaxshimisiz, xo'jayin? Yaxshiman. O'zing ishlaring qalay? Yaxshi, rahmat. Harakat qilyapmiz. Biz ham, Shefko. Biz ham. O'zimizni ish qolib, senga o'xshagan ahmoqlar bilan shug'ullanyapmiz. Kechirasiz. Bilmadim. Biror ayb ish qildikmi?
Tez qimirla. Shef qog'oning odamlari. Omadingni bersin. Sizni. Sağ bo'l. Xato ish qilyapsan. Xato emas. Baribir bu pul bizni shefga boradi. Chaqirga shefga uni salomini aytib qo'y. Kichik ishlar bilan o'ralashib qolding, shefko. Kengash senga butun bir Istanbulni berib qo'yibdi. Sen nima qilding? Bir mahallada o'ralashib obro'ingni ikki pul qilyapsan. Afandim, kechirasiz, lekin men bu ishga sizlarning ruxsatlaringiz bilan kirishganman. O'sha vaqtda ish odamga o'xshab bajarganingda edi. Birovni urish, advokatni o'ldirish, nima bu? Nima? Ammo men ammo pammosi yo'q. Muammoing bo'lsa, ularni og'zini yop. Birini sotib ol. Lekin ko'cha odamlariga o'xshab muammo chiqarma. Buni ham biz o'rgatishimiz kerak endi. Kechirasiz afandim. Seni kechirimlaring gavdangdan katta shefko afanda. Ko'zingga qarab ish qil. Yo'qsa seni bu joyga qo'yganlar olishni ham bilishadi. Tushundingmi? Tushundim afandim. Kechirasiz, xo'jayin yo'q. Hech kim yo'q. Bir daqiqa. Kim so'rashyapti? Bozordan. Menga ber. Alo, men Savashman. Gapir. Bu yerda bir odam janjal ko'taryapti. Qo'zg'olon boshlanishi mumkin. Xabaringiz bo'lsin dedim. Yo'q, tanimayman. Yangilardan bo'lsa kerak. Og'zidan shodikir bo'di chiqyapti. Shundan o'zim shug'ullanaman. Uni ko'zdan qochirma. Hozir shefga qo'ng'iroq qil. Tugatishga harakat qilishyapti. Meni o'yindan chiqarishmoqchi. Shuning uchun ham hamma ish chaqirga berildi. O'rnimga u tayyor. Chaqirni yo'qotsam nima qiladi? Chaqirni. Emini. Nima? Marhamat, Savashbey. Xo'jayin, bozorda isyon chiqibdi. Kimdir olomonni g'alayonga boshlabdi. Xullas, ishlar chatoq. Hoziroq bir nechta odam olib bu yoqqa bor. Men ham boraman. Alloh jazosini bersin. Shu yetmay turdi o'zi. Shefko'ning odamlari bilib kelishdi shekilli. Maqsadlari urush boshlash bo'lmasa ham, janjal chiqarishga bahona qidirishyapti. Yo'q. Unday emas. U hayvon yana bizga hukmini o'tkazmoqchi. Qimorda yutkazganini alamini olmoqchi. Menga qara-qara chaqir. Men kattaman, sendan juda kattaman dedi. Lekin u shunday tentakki, o'zini kichkinaligidan xabari yo'q. Shunday katta shefko arzimagan narsaga tajovuz qilgan bo'lsa, mayli, kichkinaligicha qolsin. Unda nima qilamiz, og'a? Bag'rimizga bosamizmi? Ammo shefkoni o'yiniga ham qo'shilmaymiz. Jangni boshlagan biz bo'lmaymiz. Birinchi o'qni biz otmaymiz. Ali jandan. Ali. Senga ham qiyin. Birdaniga o'zing ketdi. Garchi bo'ladigan narsa bo'lgan bo'lsa ham ishongim kelmaydi. O'lish hech narsa emas. Hammani boshida bor savdo. Qayerdan bilasan dema. Bilamanki gapirayapman. Biz ham bir necha marta o'ldik. Oxirgisi seni to'yingda bo'ldi. Delikanlı gibi söyle. Yolg'on bo'lsa ayt. Rostini ayt. Ayta olmaysan, ha?
Sen orkayında kogallarını oylamaysan, Elif'ni oylamasan boladı mı? Ömer oğanı, Nazife falanı çi? Dünyada şunday sülalalar var ki ularını oylamasan mümkün emas. Men nimaniyam oylardım. Hayalimda fakat o'ch olish. Ularni o'ldirish. Shunday emasmi, Ali? Yuzimga qarab ayt. Aslida ular seni o'ldirishdi-ku. Muzday parchalashdi. To'g'rimi, Ali? To'g'ri. Men ularga hali ko'rsatib qo'yaman. Ali. Ali, men istirobdaman. Yomon azobdaman. Har bir rangning ma'nosi bor. Qizil muhabbat, yashil hayot, ko'k quvonch. Hasratning rangichi? Hasratning rangi sariq. Doim sariq bo'lgan. Bu rangchi? Bu rang ebruvda ishlatilmaydi. Bu dunyo bilan quchoqlashish, hayot bilan tortishishdir. Yurakni boshqa barcha insonlarga aytgan duosi. Shuning uchun ham ebru inson ruhining boshqa insonlar ruhiga xuddi suv kabi oqishidir. Shu bois ranglar suvda shaklga kiradi. Senga aytsam, barcha bezaklar sukunat ramzidir. Menga bunday qarama, qizim. Men ebruvni shaydosiman. Xo'p, mayli. Haqiqat nima o'zi, dada? Nima u va qayerda? Haqiqat yashashdir, qizim. Qanday sharoitda bo'lmasin, insonday yashash. To'g'ri, dada. Biroq men ba'zan qayerdan boshlashni bilolmayapman. Tushunyapsizmi? Qayerdan boshlashni? Kelgan yeringdan davom eta olmasang, boshidan boshla. Qanaqasiga? Xuddi isming kabi. Alif ilk harf, ya'ni so'zning boshi. Mana senga alif. Atay sen uchun qildim. Biror nimani boshlashga qiynalib qolganingda bunga bir qara, o'ylaymanki foydasi tegadi. Dada, ajoyib-ku. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin, qizim, tabriklayman. Dada. Sog' bo'l. Rahmat. Bu seni jiyaning. Xuddi yoshligingni o'zi-ya, Emi. Albatta, xuddi o'zing. Yoshlik boshqa. Yoshlikda o'lim uzoqdek tuyular ekan. Sen esa o'limga qarab chopasan. Bir qarasang umr o'tib ketgan bo'ladi. Yoshing yanchiga borib qolgan bo'lsa, o'lim ortingdan chopa boshlar ekan. Shunday ekan, ajaldan qochishi imkoni yo'q. Oxirida baribir u g'alaba qozonadi. Lekin qo'rqish kerak emas. Qanday balo kelsa ham chidaymiz. Shef koma yoki boshqasimi? Raqibimizni hurmat qilamiz. Ammo payt kelganda boshini olishni ham bilamiz. Kech bo'ldi, ketamiz. Gidelim. Ha, ketamiz. Seni uyinga olib qo'yaymi? Xayrli kech, jiyan. Tashlab kelaymi? Yo'q, yo'q. Seyfi meni tashlab keladi. Xayrli kech. Bu yer senga omonat, jiyan.
Çakır, o gelir. Bu sulu harikatını bilesen deyip oylayman. Kımarxona açışke ruhsat aldım deyip mağrurlanma. Senge akali kılgenlerini unutma. Lekin sen de makhle yapsan. Meni hayolimni buzding. Hayolimni buzding. Menga sira hurmat ko'rsatmayapsan. Senga har doim orqangdaman degandim. Eng yaxshi qimorxonalarni arzon narxda taklif etdim. Sen esa shefko akangdan so'ramasdan buyurtma berding. Demak, oramizda aka-ukachilik rishtalari uzildi. O'zing bilasan. Biz ham shunga qarab ish qilamiz. Şunu esinden çıkarma. Birinciden, bu yer meniki. İstanbul meni şahrım. Seni şu yerge alıp gelgen menman. Hakkımını toluk beresen. Sen vermesin, uzun olaman. Kutlu bugün gidek. İkinciden, kengeçten kımarhanın açış üçün güne ruhsat olgansan. Bunu amalga aşkını istesen, kalgan işlerde men bilen hamkorlu yıkılasan. Açılış badalı. $300,000. Hazırak. Darhol. Agar bu pulni keltirmasang, meni yo'q deb hisoblaganingni tushunaman va har 6 oyda qimorxonadan bir marta ulush olaman. Oylik ulush. Nimani orzu qilsang, o'sha amalga oshadi. Biz maqsadni biladigan odamlarmiz. Maqsadga intilib yashaymiz. Qarshimizda bir yo'l ko'rishni istaymiz. Yo'limizni pulga o'xshash narsalar buzolmaydi. İstegen pulini olasan, Şefko ağa. Cüde yaş. Yenenime. Pulini keçiktirme. Bozordaki adam kanı. Orka tarafta hocayın. Kimin adam iken? Gapirtir deyimi? Gapirmadi xo'jayin. Emin odami bo'lsa kerak. Bizni ruxsatimizsiz salom beradigan odam hali onasidan tug'ilmagan. Ablahlar, 7 avlodingni qonini ichaman. Qonini. Xudodan ko'rasan. Qayerdan olamiz o'g'il? Gap pulda emas. $300,000 nima degani? Cho'ntagimda, hisobimda bo'lmasa, og'aynimda, do'stimda bor. Buni maqsadi mendan pul olish emas. Biror ayb topib, nomimni bir pul qilish. Ortiqcha xo'jayinlik qilyapti. Alloh. Men bu yerga osmondan tushib qolganim yo'q. Tirnog'im bilan tirmashib keldi. Shefko degan ablah esa kelib meni sharmanda qiladi? Yo'q. İstanbul güzel şehir. Yok Memati. Yok Memati, yok. Öyle bir şey. Şuna kangi bir iş kılış gerek ki ham hak bulup kalış. Hem Şefko'nun ağzını yapış gerek. İlk kurşun Şefko'da. Birinci okunu Şefko'nu uza atsın. Ölürsek ölürüz. Olsak ölemez. Ama olmasak ki. İşte ana o şefayet korksun menden. Sevgilim. Ali. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Azizim, rahmat. Yo'lingda bo'lishni shunaqanga istayapmanki. Mayli, ovozingni eshitdim-ku. Seni o'tmishing yo'q. Ali o'ldi. Sevganlaring, oilang, hech kim yo'q endi. Elif ham yo'q. Hozir sizga javob bera olmayman. Signaldan keyin xabar qoldiring. Elif. Hayotim mening. Hozirgina keldim. Vaqt juda kech bo'lib ketdi. Ko'zlarim yumilib ketyapti. Uxlashdan oldin senga aytadigan gapim. Seni sevaman. Yodimda qoladigan yolg'iz kishi sensan.
seni juda sevaman. Elif, juda sevaman seni. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin, sevgilim. Sovg'amni oldingmi? Koshki yoningda bo'lsaydim. Elif, seni juda sevaman. Senga oshiqman. Sen uchun o'laman. Yo'q. Sen uchun yashayman. Elifim, shu yerdamisan? Elif, qayerdasan? Qaliyam ko'chadamisan? Munchiko ko'chaga chiqasan-a? Elif, qara. Meni u yerga borishga majbur qilma. Shunday qilsang yaxshi bo'lardi aslida. Kechasi tushimda seni ko'rdim. Shunday chiroyli qaradingki, shunday chiroyli kulding. Kun bo'yi kulishingni eslab yurdim, Elif. Gul kabi saqladim. Ali, Ali. Ketyapsan. Meralga. Unga ayt kelib dasturxonga o'tirsin. Ammo. Xo'p bo'ladi. Bunday qilmasang-chi. O'zini sal odamga o'xshab tutsin-da bo'lmasa. Pochchang dasturxonga chaqiryapti. Xohlamayman. Muammo chiqarma, Miral. Uni ko'rishni istamayman. U ham seni xush ko'rmaydi, lekin hamma bilan birga ovqatlanishingni xohlayapti. Bormasam nima qiladi? Oldimga shotirlarini yuboradimi? Miral, vaziyatni chigallashtirma. Dahshat kabi doim tepamda. Undan qutulish uchun nima qilay? O'zimni o'ldiraymi? Yo'q, yaxshisi uni sotaman. Eng yaxshi yo'li shu. Bunday qilsang o'ldiraman. O'z qo'llarim bilan o'ldiraman seni. Endi dasturxonga. Salom. Günaydın. Salom. Kimga choy? Men olabilirim. Menga qo'ying. Oldim yo to'kilib ketdi. Yavosh o'zing. Ko'zingga qaramaysanmi, qizim? Xolajim uzanajak. Qo'ling yetmasa menga aytmaysanmi? Chiqib biroz aylanmaymizmi? Yaxshi bo'lardi. Men uni tinchlantiraman.
Alo, Memati, beni kutmayılar. Derya bilen ketiyem ben. Tamam. Oziz bunca kıynamayın. Biror nima desizchi? Istasangiz baqiring, ammo. Derya. Kechqurunga choyim yana bir tovoq tayyorlab qo'yar ekanlar. Yaxshi, avval buni sotib bo'laylik. O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi. Barakalla. İkide terle bir. Yana geldiler yine. Sellerce neçe martta ettim kemalar indim. Aman ki urmen. İltimos aman ki. Barbar gitmeyim ben bu yerde. Urmen aman ki. Urmen. Sen ne makliyorsan bir yerde kanı deyge keçi. Çetroda imiysen mi ahmak? Abi! Ake! Yürüsen ki tezro! Ake doldun! Kanı kaytarçı yanıma dedin. Buldu! Ake buldu! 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 Ötüp gitti buldu. Ötüp gitti. Vaziyat qanday? Ahvol unchalik yaxshi emas. Pulning ko'p qismi qimorxona va klub uchun ishlatilgan. Pul topish cho't emas, ammo uni Shevkoga olib borib berish muammo. Ana shu odam g'azablantiradi. Bir taklifim bor og'a. Nima deysiz, bilmadim. Gapirchi. Shevkoni turistik kompaniyada bir odami bor. Unda pul ko'p. Bo'sh. O'shani oldiga borsak, qanday bo'lar ekan? Keyinchi. Keyin pulni Shevkoning bir cho'ntagidan olib, ikkinchisiga solamiz. To'g'ri tushunibmanmi, Memati? Aynan. Xuddi shunday. Siz nima deysiz, og'a? Yurudan Memati. Ha, charter reis tayyorlandi. Xavotir olmang, kechikmaydi. Hayırlı işler. Tamam. Layla, yaxshi qoling. Hoş geldin. Hoş kelibsan, chaqir. Hoş kelibsan. Hoş bulduk. Xush ko'rdik. Sen kapıda bekle, Serhat. Sen tashqarida kutib tur. Biror nima ichasanmi? Qahve. Qahva. Sade. Qandsiz. Qizim. Bizga qahva keltiring. Hoş chaqir, qalaysan? İşlerin joyida bo'lsa kerak, inshaalloh. Hayırdır, hayırdır. Yaxshi. Bizim ne işimiz bizi baloga duchor qiladigan iş hozircha yo'q. Senden kichik bir hozir oladiganimiz bor edi, shuning uchun keldim. Ne oladi? Oladiganing? Tushunmadim. Olmadı ama. Mana shu gaping o'xshamadi. Sağlığında bir problem var. Sağlığında muammo bormi? Yo'q. Yo'q. İşlerin tıkırında mı? Joyida. Seni rahatsız eden hiç çakal var mı? Senga tahdid qiladiganlar bormi?
Yok. Yok. Peki. Hoş. Bunları kime borçlusun? Bunun için kimden karzdarsan? Bana. Menden. Senden? Evet, bana. Menden. Tabii sen farkında sen değilsin. Bunu sezmeysen. Biz sessiz çalışırız. Biz cimgin işleyemiz. Ama yerde koruna vermeyemiz. Ama ben bütün bunlarga cevaben minnettar ekeneğini kurmayabiliriz. Ben kılgen işlerimizge cevap bulmageç cahlımız çıkadı da. Gel. Kırın. Merhamet efendim. Merhamet. Gelelim sana. Mavzuga kaytamız. 300 bin dolar. Hemen. Hazırak. O'zingni bos chaqir. Pul undirishda odam tanlashga adashding. Itiyni ovozini o'chir. Qahvayni ichda jimgina ket. Itiyni ovozini o'chir dedim. Bu gaplarni sen gapirmading, men eshitmadim. Shefqa og'amni ham quloqiga yetib bormasin. Memoji. İtni ovozi o'chdi. Şimdi endi navbat senga. 300 ming. İş degani mana shunday bo'lib chaqir. Barakalla. Xo'jayiningni bil. O'zimizning adamning kiki-ku. Sen bizden olganing kabi bizni ham undan oladiganimiz bor edi. Baraka topsin. Ayni paytda berdi. Kusura bakma. Xafa bo'lma. Qarindoshchilik boshqa, ish boshqa. Boshqa biror topshiruv yo'qmi? Bor. Endi biz hech kimning og'asi emasmiz. Hech kim bizning ukamiz ham emas. Men seni elchi etib tayinlayman. Emmiga aytganlarimni yetkaz. Bundan so'ng uni bu shaharda ko'rishni istamayman. Bir shart bilan jonini omon qoldiraman. Lash-lushlarni yig'ishtirsin-da, shahardan chiqib ketsin. Gaplarimni tushundingmi? Yaxshi. Endi borib unga ham tushuntir. Gidiyoruz. Gettik. Uning o'ligini oyoqlarim ostida ko'rishni istayman. Shevko tugadi. Hamlalari hammasi bekor ketdi. O'zi ham buni tushunib turgandir. Yana bir qadam qoldi. Bu so'nggi qadam bo'ladi, og'a. Chaqir. Raqibini aslo kuchsiz deb o'ylama. Biz bunday o'ylamaymiz, og'a. Bizga qanchalar xo'jayinlik qilsa ham bag'rimizga oldik. Sabrni sizdan o'rgandik. Eyvallah Çakır'ım. Çakır. İntikam alışta sabırlı bugün makul. Emmi, haşa huzur. Huda hakkı. Onu göğüştene burda burda kımasam, kanını içmesem, asla duymayman. Bırak mı demek ki misal? Eğer ruhsat verseniz. Şevko... Uning bir og'iz gapi bilan tog'am shahardan chiqib ketmasligini bilmaydimi? Biladi albatta. Tog'am shahardan ketmaydi. Siz xabar keltirgan bo'lsangiz ham betaraf bo'lmaysiz. Demak u ikkingizni bir vaqtda hujum qilishingizni kutadi yoki ikkovingizni bir vaqtda o'ldiradi.
Meni fikrim ikki o'yingiz hujumga ham o'tmang, hujumni ham kutmang. Kerakli ma'lumotlarni bersangiz, uni boshini o'zim majaqlayman. To'g'ri aytibdi. Eyvallah. Og'a. Endi bizga ruxsat. Mayli, boraveringlar. O'zingizni ehtiyot qiling, og'a. Patarin yalanat. Hech narsa qilmadimi? Hamma joyida. Hech kim shikast yemadimi? Senga jonimizni baxsh etdik, Polat. Jon Polat. Bundan böyle qaldik. Endi aka-uka bo'ldik. Do'stim, do'stim. Düşmanım.